kanal abunatçıları. Akela ülkeler, ama dükkanımızda yani 7 ad kişili materyallarımız diye hazırın arzu olmak üzere ama nakları bulan karıştırmakta var. Bazı körük kurduyan 7 tane metablogimiz starterle hesaplanadı. Bunu oldingi starterliğimiz bile bana. Çünkü onun farkını soğuluşturup kursatı otu veremez. En kötü farkı bana balonunu görüşmeyi mümkün. Balonu otu dahşat bakayvatlı geldi bana. Hazı yığıp chiroyli holatga keltirib qo'ydik. Hali bundan hech qayerga chiqqani ham yo'q. Endi o'zimiz olib keldik, o'zimiz sotyapmiz, xudo xolasa. Faralarni ham ko'rishlar mumkin. Farasi o'ta katta. Eng qizig'i, sizlarga eng qizig'i mana bu akkumulyatorni ko'rsatib beraman. Akkumulyatori akalar ishonasizlarmi? 15 talik, 13 taliklarda akkumulyatordan qo'yilgan mana. Komplektida upakovka xohlaganlar upakovka olsin. Pakopkasida xuddi shunday holatda chiqadi akkumulyator. Mana ikkovini ko'rib olinglar akkumulyatorni. Buniki kichkina, buniki mana katta. Batareya bu kak damazda akkumulyatordan qo'yilgan. Mana ko'rishlaringizga firmasi Kentaur Tiller firma, eng zo'r firma, eng sifatli firma shu. Xitoyda 3 komplektini aytib o'taman. Komplektida mana qani kulichlari bor, garantiya qog'ozlarigacha chiqadi. Mana bitta garantiya qog'ozi, bitta o'zini kitobchasigacha mana chiqadi akalar. Mana ikkita va switcha kuluchlari, atveretka kuluchlari hamma narsasigacha bor. Buni qo'shib beramiz. Keyin komplektida o'qi bo'ladi, to'rt qatorli bo'ladi o'qi va frezasi uch qatorli bo'ladi. Komplektlarida uch qatorli frezalar bor. Freza qatori uch qator, o'zini o'qi to'rt qatorli bo'ladi akalar. Xo'p, buni keyin karobka oborotini aytib o'taman. Karobka obaroti 1000 bo'ladi. Eng yuqorisi mana shu akalar. Qolganlarida 800, 900, 700 ham bo'ladi. Endi keyingi metablogimiz mana bu yer startdagi bir xil ikkovini oladi. Endi keyingi metablogimiz 7 ot kuchli 170 motorli bo'lardi. Hammasi motori farali metablogimiz oddiy lekin farali. Starterligimizni narxini aytib o'taman. Starterligining narxi 5000 so'm. Kami ketigini qilib beramiz, kami bor. Endi farali metablogimiz mana 170 farali metablogimiz faralarni ko'rib turibsizlar. Oldingidan ancha sifatli va kachistivasi ancha zo'r. Mana 7 ot kuchligini isboti 170 motor. Motorlari katta motordan qo'yilgan bu safargisi. Skorlari 3ta bo'ladi. 1.300.000 so'm baho aytyapmiz. Komplektda starterga berilgan komplekt bunga ham beriladi. Garantiya 6 oy zavodskoy effektiga beriladi akalar. Firma Kentaur Tiller firma. Bunda ham kitobchalari hamma narsasi bor. Endi keyingi metablogimiz mana prostoydan ham olib kelganmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin 7 ot kuchli 170 prostoy metablogimiz. Bunimiz xo'p 7 ot kuchli Kentaur Tiller firmaga tegishli oddiy varianti, ya'ni kimga qanaqasi yoqadi, hammasidan olib kelib qo'yganmiz. Chunki kimgadir farali yoqadi, kimgadir farasiz, kimgadir statorli yoqadi. Bunimizni narxi 4 million so'm, kami ketigini qilib beramiz. Buni ham bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana ko'rishlaringiz mumkin, firma Kentaur Tiller firma. Bizda firma eng zo'r, eng sifatli firma hisoblanadi mana. Zavodskoy pechatlarigacha, pasportlarigacha bor. Garantiya bunga ham 6 oy zavodskoy defektiga beramiz. Karobkasining obaroti 800-900 bo'ladi akalar. Ko'rishlaringiz mumkin, endi xo'p, bunimiz mana keyingi oddiy varianti juda boshqacha kelgan. Mana ovozli filtrlarni ko'rishlaringiz mumkin. Original bachogiga ahamiyat berib yuborasizlar, chunki 5 litrli buni bachogi oldingilariki undan ancha kichkina bo'lgan. Bu oddiyroq varianti. Mana komplektini qo'yib qo'yganmiz. Narigi tarafida ham xuddi shundan yana bitta qo'shib beriladi akalar. Balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Balonlari ham katta balondan qo'yilgan. Bularimiz narxi ham 4200 000, 4300 000 baho aytyapmiz. Kami ketigini qilib beramiz. Bundan ham ko'pchilikda ham bor, yig'ilgan varianti ham bor. Bundan ham murojaat qilsalaringiz bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, qolgan varianti bir xil. Endi xo'p, keyingisi manzilimizni aytib o'taman. Manzilimiz Dang'ara va Yangi bozor o'rtasida apartamentda joylashgan Saxiy magazin. Mana ko'rsatib o'tamiz, Saxiy magazin. Kelib murojaat qilsalaring optim narxlarda qilib beriladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.